Assalomu alaykum yurtdoshlar, yaxshimisizlar? Hammanglarni xush kelibsizlar. Biz YouTube'dagi Tilla bola 91 nomli nomi Tilla bola 91 YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, podpiska qilib, yaqinlarga jo'natib, biz rivojlanishimiz uchun, kanalimiz yurishi uchun, kanalimiz rivoji uchun o'z hissanglar qo'shasizlar degan umiddamiz. Sizlar uchun qo'ldan kelgancha mehnat qilib, yaxshi-yaxshi eski retro qo'shiqlardan, yaxshi qo'shiqlardan aytib berishga harakat qilamiz. So'z isboti bilan bo'lish uchun ozroq bo'lsa ham bitta chiroyli qo'shiq aytib beramiz. Qo'llab-quvvatlab, like bosib, поддержка qilishni unutmanglar. Rahmat hammanglarga. Qani marhamat. Chekka bir qishloqning chekka uyidan sunbil sochlarini tarab o'rgan qiz kunduzlari yashab visol uyda, tungi tushlarida meni ko'rgan qiz. Quralay ko'zlaring, qora chig'laring, bir zum hayollarda tongsan etarsan. Seni o'z xoningga qo'ymaydi bari, jonginam bosh olib qayga ketarsan. Seni o'z xoningga qo'ymaydi bari, jonginam bosh olib qayga ketarsan. Chekka bir qishloqning chekka uyida sunbil sochlarini tarab o'rgan qiz kunduzlari yashab visol uyida, tungi tushlarida meni ko'rgan qiz. Poyonsiz deniga to'lqinlar aro ko'rinmas qirg'oqqa qarab suzmayman. Ey meni qalbimga aylangan dunyo, seni visolingdan umid uzmayman. Ey mening qalbimga aylangan dunyo, seni visolingdan umid uzmayman. Rahmat.